Assalomu alaykum, aziz mehmonlar va Mana, assalomu alaykum. Mana Farg'ona viloyati Bag'dod chorva bozoriga keldik. Bugungi narxlar, qaytgan narxlar chiqarib boramiz, akalar. Obuna bo'lishni bosib qo'yasizlar. Videolarni o'tkazmay oxirigacha ko'rib borasizlar, akalar, ukalar. Qirg'izistondagilar va Tojikiston ko'rib turganlar layk, obuna bosib qo'yasizlar. Bo'g'ozmi, aka? Necha oylik? 6 oylik. Qancha deyapsiz? İsteyen var, 12'de oldu. Qancha deyapsiz? 50. 50 million. Bizim özü bakmıyor. Kallar chiroyli ekan. Sotilyapti mollar? Qanchadan deyapsiz? 20 kam. 20 kammi hammasida? Yo, mana o'zi 20 kam. Bunani o'zi 20 kam. Ular 18 dan kam. Uni 18 dan. Bunisichi? Ikkalasi 40 million kam. Bu 40 million. Buchi? Ikkovi 18 milliondan kam. Bu 18 million. Telefon nomer qo'yamizmi? 93lik. 93lik. 37 55 16. 55 16. Ha, bo'ldi. Shu sotilar ekan. Narx chiqarib qo'ydik. Qancha deyapsiz, aka? 37? 2. 32 kami bor. Bo'g'ozmi? Qancha deyapsiz buni? 25'ga bergani yo'q. 25 ga? Birinchisi 8 oylik. Bo'g'ozmi hozir? 8 oylik. Ha, bo'ldi. Bu 9 oylik bo'g'oz. Qancha deyapsiz? 40 million deyapti. 40 million. Kami bormi? Yetkazib berasizmi olsa? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Sutlari yaxshi ekan. Telefon nomer qo'yaylikmi? 95lik. Birlik. 91lik. 156 156 05 37. 05 37. Bo'pti, aka, rahmat. Qanchadan deyapsiz ukani? 25 kami bor. 25 kami bor. Kami bor. Bozor 22 so'rashyapti 8 oylik. Ha, bo'g'ozmi? Bu 8 oylik. Ha. Mana bo'g'oz ekan, akalar, 8 oylik. Bu ham bo'g'oz, ha? 7 oylik. Bunisi 7 oylik, bunisi 8 oylik bo'g'oz ekan. O'zi qanchadan deyapsiz? 25'i 22 deyapti. 25 22. Birinchisi bo'lsa. Ha, telefon nomer qo'yamizmi? Sotib yuboramiz. Ha, bo'ldi. Qancha deyapsiz buni? 22 million kam bor. 22 million kami bor. Bo'g'ozmi? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz. Telefon nomer qo'yamizmi? Telefon nomer qo'yaylikmi baqa YouTube'ga? 90lik. 165 necha? 04 44. Bo'ldi. 7 oylik. Qancha deyapmiz buni? 22 kami bor. Bo'pti, rahmat. Qancha deyapsiz mollarni? 30 ga 20. Bu bolasimi? Necha oylik bolasi? 5 oylik. 5 oylik bolasi. Qonunda bolasi bor. 2 oylik. 2 oylik. Telefon nomer qo'ysak bo'ladimi? 91lik. 91lik, ha. 742 19 83 86. Ha, bo'l. 3 oylik bo'g'ozmi? Qancha deyapsiz? Mana baraka ketyapti, baraka. Necha? Qancha deyapsiz? Buni 16 qilishdi, aka, bozor, buni 15 qilishdi. Bu 16. Bu 15. Ay, yaxshi. Telefon nomer qo'yamizmi? 90lik, ha. 853 50 52 50. 52 50. Bo'pti, rahmat. Qancha deyapsiz? 6. 16 million. Biri 6. Yaxshi mol ekan. Telefon nomer qo'y ekanda. 90lik. 90lik, aha. 266 266 87 40. 87 40. Bo'ldi, rahmat. Qancha deyapsiz novvasi? 14 million deyapti. 14 million. Bo'yi 1 metr chiqadi ekan. Novvos. Bo'yi normal. Telefon nomerini aytib yuboring. 94lik. 396 92 92 96. 96. Bo'ldi. Narxi qancha dedi? 4 million dedi. Ha. Mana Novvosimiz. Ana tortib. Qancha bo'ldi tog'a? 18,5 ga sotildi. Sotildi. Bo'ldi. Sotildi, mana oldim. 18 million. Oldim mana telefon. Bo'pti. Nimaga chiqarib yuborim? Bo'ldi. Bo'ldi, chiqdi. Qancha deyapsizlar Novvosni? Novvosni. Qaysi biri aka? Farqi yo'q ikkovidan biri. 20 million kam bor, 22 22 million kam bor, 20 million kam bor. Telefon nomeri qo'yib qo'yaylik. 91lik. 735 necha? 1805. 07 ekan. Shu Novvosimiz sotilar ekan akalar. Oluvchilar telefon qilaverasizlar. Yetkazib ham berishi mumkin. Telefon qilib bilib olasizlar akalar. Qancha bo'ldi qo'ylar? 14 million bo'lib qo'yamiz. Qancha deyapsiz Novvosni? Ha? Kami bor deyapmiz aka. Yekkam 29 30 ga to'g'ri so'rashyapti. Bo'ldi, 32 kam bor ekan. Narx bo'pti, kelishmabdi. Telefon nomer qo'yamiz aka? 91lik. 91lik. Ha? 696. 696. 87. Bo'ldi. Mana Novvosimiz sotiladi ekan akalar. Bo'ylari biri 10, biri 5 chiqib qoladi. Vazni ham yaxshi o'xshaydi. Toni yaxshi. Kelishib savdo qilib olasizlar akalar. Telefon nomer qo'yib qo'yay. 91lik. 324 86 82 bo'ldi. Parodasi yaxshi mol. 28,5. Bo'lishi qancha bo'ladi aka? 29 ga? Qancha deyapsiz bu narxni? 23,5 deyapsizmi? Ha, 23,5 deyapti. Bo'yi yaxshi ekan. Biri 10, biri 15 deyishyapti. Bo'yi, bola, bo'yi. Telefon nomer qo'yaylikmi? Sotilib ketadi aka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qancha deyapsiz o'zingiz? Bozor shunaqa qilyapti. Ya o'zingizni narxingiz qancha aytishingiz? 25 kami bor. Ha, 25. Bo'pti aka, rahmat. Mana baraka ketyapti, Novvosga baraka. 22,5 deyapti shu Novvosimiz. 22,5 bo'lsa. 22,5. Bo'yi ham biri 10, biri 5 chiqadi akalar. Qancha deyapsiz bu Novvosni? O'zingiz? 23. 23 deyapti. Ekomol to'rovi ham sotiladimi? Qanchadan deyapsizlar? 22dan kami bor. 22 dan. Dastlabkasi ham bormi? Bo'ldi, kelishsalar bo'ldi, ha? Narxini aytib yuborasizmi? 42,5 dan ikkovini so'rayapti. Aha. 41 million beri ikkovi so'rayapti. Ha, bo'ldi. Telefon nomer qo'yib yuboramiz. Lekin 95 kun ishlamayapti-da. 91lik ha. 151 151 04 01 04 86 0 04 86 bo'ldi aka. Qancha deyapsiz qo'ylar? Ularga 3,5dan kami bor. 3,5dan kami bor. Ikkita qo'chqor, ikkita soliq. Ikkita qo'chqor, ikkita soliq. Ay, yaxshi. Telefon nomer qo'ysak bo'ladimi? 93lik. 93lik. 3 0 3 0 17 86 18 17 17 86. 86 bo'ldi. Aha. Bu qancha bular? Bu bilan bu ha? 5,5. Bularicha uko bilan uni 6 million? 4 million. Bular 4 million. Ha, bo'ldi. Bo'ldi aka. Tog'a bo'pti. Qancha deyapsiz qo'ylarni? 43dan kam bor. Qancha? 43dan. 3 ta sonliq, 2 ta Ha. 43 dan kami bor. 43dan kam bor. Kami bor. 43 dan kami bor. Telefon nomer 90lik. 90lik 500 64 64 48 26. 48 26. 26. Bitta joy olsa dastlabkasi bor ha? Yana bormi uyda? Bag'mi? Bag' ham bor ekan. Qo'ylar sotiladi ekan. Bular qancha? Bular ham shu narsa. Bular ham shu narxda. Qancha yasa shu narxdan ketdi. Bo'ldi. Qo'chqorim so'liqmi ku? Bu ham so'liq. Qancha deyapsiz bularni? 6,5dan kam bor. 6,5 dan kam bor. Tug'an. Ha? 4ta tishi. 4ta tishi. Bunisichi? Ikkita. Ikkita. Telefon nomerini aytib yuboring. 94lik. 94lik 154 154 63 44. 63 44. 44. Bo'pti aka, rahmat. Qaysi qo'yinsiz? 20 million bermagan. Mana shu Uchov. Egiz. Ziyon qiladi. Qancha deyapsiz uchovni? 23 million bo'lsa sotamiz. 20. Ikkala bola so'liq. Aha. 23 desangiz sotiladi. Ha. Telefon nomeri 93lik. 93lik. 730 33 40. Bo'ldi. Egiz bola. Egiz ha? Qo'ylar yaxshi. Qanchadan deyapsiz? Ular 58dan bermayapti. 58 dan? Qaytarib ketyapmiz. Aha. 6 milliondan bo'lsa beraveramiz, dastlabki ham beramiz. Dastlabki, ha? Telefon nomeri 91lik 91lik, ha? 800 800 07 01. 07 07 01. 01. Bo'ldi. Bo'ldi. Narsalar. Yemishi qalay yemishi? Yemishlari zakrondaga garantiyasi bor bir haftaga. Bo'ldi. Boshlari to'rttadan. To'rtta. Bo'ldi. Qanchadan deyapsiz? 9dan kam bor ekan. 9 dan kami bor ekan. Qo'ylarimiz yaxshi. Bo'ylari yaxshi. Dumbalari yaxshi, dumbalar. Dumbalari yaxshi. Dumbalarga bitta like bosib qo'yasizlar akalar. Obunani bosib bizni kirgizgan videolar ko'rib borasizlar akalar. Xatolar, kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Farg'ona viloyati Bag'dod bozoridamiz. Telefon nomeri qo'yak aka. 91lik. 91lik 683 683 46 46 54. 54. Qanchadan deyapmiz? 9 milliondan kam bor. 9 milliondan. Dastlabkasi bormi? Kelishsak. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana akalar qo'ylarimiz. Qo'ylarimiz 85 90 chiqadi. Qo'chqor. Yana bormi? Bo'ldi, bo'ldi. Qancha deyapsiz bu qo'ylarni? Ularga 12 dan deyapman, tushib beraman. 12 dan. Har biri 12 mingdan tushib berasiz. Tushib beraman. Ayri bor. Ha. Telefon nomer qo'yamiz. 90lik 90lik 587 587 61 62 60 1 61 62 62. Bo'ldi. 24 ga chiqish bor. Ha, bo'ldi. Bo'yi ham normal akalar. Like payk bosib olasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Biz kirgizib videolar ko'rib turasizlar akalar. Aka sotildimi mollar, qaytdimi? Qaytdimi? Qaytdi mollar. Sotilmay qaytdi akalar. Aka sotildimi mol? Qancha oldingiz? 15. 15 ming oldi. Bo'yi biri. Qo'y olindi tog'a. Qaytdimi? Qaytdimi olindimi? Qaytdi. Qo'ylar qaytdi. Bozor sekin asta sulashib boryapti. Soatlar ham hozir savdo bo'lyapti akalar. Xatolar, kamchiliklar uzr so'rayman akalar. Layk bosib. Yangi o'rganuvchimiz. Ovozlarimiz past bo'lsa uzr so'rayman. Olindimi tog'a? Qaytdimi? Bosimizga. Qancha bo'ldi aka? 25 bolasimi ekan? Qo'naqchiniki. Qo'naqchiniki 25 millionga olindi mol. Aka nimadan chiqamiz endi? Chorva bozor TVdan chiqasizlar. Aha. Like bosib qo'ysa, obuna bo'lib qo'yasizlar. Qaytdimi Nuvvoz? Nuvvoz qaytdimi? Sotildi. Bo'l, to'rtta qaytdi. Nuvvozlar qaytdi. Bozor qaytdi. Suzlash boryapti. Hamma qaytib chiqyapti. Chiqqan chiqyapti, chiqmagan chiqmayapti. Turibdi, savdolar bo'lyapti. Aka qanchaga oldingiz? Chekiga so'm olgan endi so'm. Aka qaytdimi mollar? Qaytibdi. Mol ham qaytibdi. Novvoshga. Qaytdimi aka? Vallahi qaytyapti sekin asta. Qo'ylar chiqyapti. Qaytdimi aka? Qaytdi. Akalar xatolar, kamchilikdan uzr so'rayman. Alaykum. Farg'ona viloyati Bag'dod bozor, chorva bozoridan chiqaryapmiz. Narxlar qaytgan. 3 million 800 bo'pti shu qo'yimiz. Bugun kech qoldi akalar.